Qosimxonning o'limida O'zbekiston hukumatini ayblagansiz. O'zbekistonga axborot xuruji deb hisoblasa bo'ladi. Bunara qo'shtirnoq ostidagi qochib ketmagan bo'lardingiz. Ona vatanimizga qarshi tashkillanayotgan axborot xurujlari haqida so'ramoqchi edim. Uni qamoqxonada o'lgani haqida, aslida esa Jumaniyozovni davolanishi uchun Source va Freedom House jamg'armalaridan ularning hamkorisi Atayeva va uni otasi toptagan uchun himoya qilishdan rad qilganmisiz? Bitta blogerdan shu darajada qo'rqsalaring, O'zbekistonga nima qilasizlar kelib ma'lumot olishga? Inlaringga kirib ketadigan bo'lsalaring, bir uni mustahkamchilik qilish evaziga O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga asosan akkreditatsiyadan o'tgan holatda, agar zo'r bo'lganda o'sha huquqiy tushunchasi hamda siyosiy ongi haqiqatdan ham o'shalar aytayotgandek zo'r bo'lganda bitta suhbat qilishga, suhbat olib borishga man agar zo'r bo'lsalaring, huquqiy tushunchalaring yetarli bo'lsa men tayyorman. O'zingdan chiqqan baloga qayga boray davoga? 7 ming nafar ishchilar Qoraqalpog'istonga majburiy mehnatga jalb qilingani haqida yozilganda, buningdek O'zbekistonga qarshi olib borilgan axborot xurujlari uchun nima qochyapti? Siz bilan bitta gaplashaylik degandim ota. O'chiraman. Chiqin ota. Bo'ldi, o'chiraman. Assalomu alaykum, hurmatli ustoz, sizlar bilan mashg'ulot etsam. Hurmatli do'stlar, eskilarimizni bir gapi bor, qo'rqoq oldim mush ko'tarar. O'zingdan chiqqan baloga qayga boray davoga degan gap bejizga aytilmaganligini mana bugun men his qildim. Shuncha sizning tashkilotingiz faqatgina grantlar asosida ishlaydi. Esingizda bo'lsa, O'zbekistondagi majburiy mehnat bo'yicha Yevroparlamentga bergan hisobotingizda Uztelecom Namangan viloyati filialidan 7 ming nafar ishchilar Qoraqalpog'istonga majburiy mehnatga jalb qilingani haqida yozgansiz. Aslida esa Uztelecomning Namangan viloyat filialida hammasi bo'lib 932 nafar ishchilar bor ekan, xolos. Shtatda buningdek O'zbekistonga qarshi olib borilgan axborot xurujlari uchun O'zbekiston hukumatidan kechirim so'raladimi? Odatda yoki shundaycha qolaveradimi? Aslida 932 nafar xodimlar bo'lgan tashkilot qanday qilib shtatdagi xodimlardan 10 barobar ortiq odamni majburiy mehnatga jalb qilishi mumkin? Nimaga qochyapsiz o'pa? Siz bilan bitta gaplashaylik degandim o'pa. Turajon, men siz bilan kim gaplashaman? Nimaga qochyapsiz? Bir suhbatlashaylik siz bilan. Bag'da oling, bag'da. O'pa, savollarimni berib oling o'pa. Agar xolasangiz nima qilamiz o'pa? Nima keragi bor ketishdi? O'chiraman. Tushsin o'pa. Bo'ldi, o'chiraman. Tushsin. 2 minut o'pa, 2 minut. Bo'ldi, o'chiraman. Sizni hurmat qilaman o'pa. 1 minut. Aslida ushbu ma'lumotni o'rganish maqsadida jurnalistik surishtiruv jarayonini olib borgan paytimiz Uztelecom shtat jadvalida 7 mingta ishchi emas, balki 935ta ishchi xodim borligi aniqlangan. Hurmatli o'zini huquq faollari hamda xalqaro tashkiloti deya atay turgan bunaqa qo'shtirnoq ostidagi jurnalistlarga men aytib qo'ymoqchiman. Sizni oldingizga oddiy bloger borib savolga tutgan paytda siz savolidan qochish uchun mashinaga o'tirib turib qochdilaring. Ay, qochyapsiz o'pa? Siz bilan bitta gaplashaylik degandim o'pa. Aslida sizni fikringiz, sizni huquqiy tushunchangiz baland bo'lganda agarda bitta blogerni savolidan qochib turib qochib ketmagan bo'lardingiz. Savoliga to'liq javob bergan bo'lardingiz. Men O'zbekistonimiz farzandi sifatida ona vatanimizga qarshi tashkillanayotgan axborot xurujlari haqida so'ramoqchi edim. Bilishimcha, Germaniyada ro'yxatdan o'tgan German O'zbek forumini boshqarasiz. Va Eltus sayti ham sizga qarashli ekanligi yozilgan. Eltus saytida Erk partiyasi vakili Nuriddin Jumaniyozovni qamoqxonada o'lgani haqida Nadejda Atayeva bilan intervyu qilib, u insonni o'limida O'zbekiston hukumatini ayblagansizlar. Aslida esa Jumaniyozovni davolanishi uchun Source va Freedom House jamg'armalaridan grantlar olib, o'zlashtirib yuborilganini nega oshkor qilmagansizlar? Sizning tashkilotingiz Source va boshqa jamg'armalar tomonidan moliyalanuvchi va ishchilar huquqini himoya qilgan monitoring va missiya vakili edingiz, adashmasam. Mana shu missiyaga Toshkentdagi 700ta ishchilar huquqlari buzilgan va mana 20 yildirki huquqlarini tiklanishi uchun kurashib kelayotgan fond firmasi murojaat qilganlarida nima uchun ularni himoya qilishdan voz kechgansizlar? Mana misol ochiqlik, shaffoflikka qarshimisiz? Bu firma ishchilarni huquqini hamkorisi Atayeva va uni otasi toptagan uchun himoya qilishdan rad qilganmisiz? Aynan men bu videoni qilmoqchi emas edim. Umid opa bilan ko'rishdim. Savollilarni yozib keldim ataylar. Savollilarni o'zini qo'liga berish uchun
Men qog'ozga yozib kelgan edim. Lekin o'sha savollilardan bu opa qochgan holatda mashinaga o'tirib qochib yubordi. Bitta blogerdan shu darajada qo'rqsalaring, O'zbekistonga nima qilasizlar kelib ma'lumot olishga? Ma'lumot oqtarishga nima keragi bor sizlarga? Qanday sizlar xalqaro tashkilotining vakilisizlar? Agar bitta blogerni savolidan qochib turib, bitta inlaringa kirib ketadigan bo'lsalaring, uni ustiga u bloger hali ma'lumotni chiqarmasa-da, sizlar bloger haqorat qildi deyilyapti. Kechirasizlar. Biz mehmonni hech qachon haqorat qilmaganmiz. Assalomu alaykum deb turib, oldiga borilgan. Videoda ko'rishlaring mumkin. Assalomu alaykum opa, charchamayapsizlarmi? Salom bor edi opa. Hurmatini joyiga qo'yilgan. Lekin bu Eltus internet nashri blogerni haqorat qilib qadrsizlantirgan holatda ma'lumot chiqaryapti, o'rganmasdan, ish narsani oydinlashtirmasdan chiqaryapti. Vaholanki, aslida Umida Niyozova o'sha Eltus saytining rahbarlaridan bittasi hisoblanadi. Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, hurmatli mutasaddi organlar, o'sha Eltus internet nashri O'zbekistonda rasmiy munosabat kutmoqda ekan. Sizga o'sha Eltus muxbirlariga aytmoqchiman, hamda o'sha Umida Niyozovaga aytmoqchiman. Hurmatli Umida opa Niyozova, siz oldingizga to'g'ri ma'noda yaxshi niyatda bordim. O'sha agarda savollarim noto'g'ri bo'lganda, ukajon, siz noto'g'ri gapiryapsiz. Sizni aslida ma'lumotingiz bu tasdiqlanmaydi, bu masala noto'g'ri. Mana asos faktlarim. Mana shu sizni ma'lumotingizni nima botirib ketadi mana shu ma'lumot deb turib, meni jo'natib yuborsa bo'lardi. Assalomu alaykum opa, charchamayapsizlarmi? Savolim bor edi opa, qarshi bo'lmasiz. Qarshiman. Lekin men to'g'ri ma'noda bu opadan ma'lumot so'ragan paytim savoldan qochib, qanaqadir mutahamchilik qilish evaziga Umid opa ijtimoiy tarmoqqa Eltuzga ma'lumotni O'zbekistondan turib tarqatilyapti. O'zbekiston Respublikasi qonunchiligiga asosan tashqaridan kelgan jurnalist ma'lumot olishga haqli, lekin degan joyi bor. Akkreditatsiyadan o'tgan holatda bu Umida opa Niyozovani qanday vakolati bor ma'lumot olishga? Agar zo'r bo'lganda o'sha huquqiy tushunchasi hamda siyosiy ongi haqiqatdan ham o'shalar aytib turgandek zo'r bo'lganda bitta blogerni savolidan qochgan holatda menga nisbatan tuhmat qilmagan bo'lar edi. Haqoratladi Shuhrat Esanov meni, voy dod, u qilib qo'ydi, bu qilib qo'ydi deb gapirmagan bo'lardi. Shuni aytmoqchimanki, yana o'sha xalqaro tashkiloti vakili bo'ladimi, xalqaro faol bo'ladimi, debat qilishga, suhbat olib borishga men tayyorman. Agar zo'r bo'lsalaring, huquqiy tushunchalaring yetarli bo'lsa, men tayyorman. Lekin bu opa nima desam ekan, ma'lumot so'ragan borgan blogerni haqorat qildi deb turib yolg'on ma'lumot chiqaryapti. Buni qanday tushunish kerak? Hurmatli mutasaddi tashkilotlar, mutasaddi organlardan ham iltimos qilamiz. Bu masalada albatta huquqiy baho berishini so'rab qolamiz.